Assalomu alaykum, Alisher 24 YouTube kanali obunachilari, barchalariga xayrli kun. Bugungi videomiz Xatirchi Moskva bo'g'irdoq Dinovdan Dasidaneva oti bilan bo'ladi. Jo'rabek aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima deyapti ot qanday bil nasroy? Zo'r, ot salamiz yuqoriga deyapti, ot zo'r mana. O'tgan yilgidan vaqtku. O'tgan yilgidan ancha yaxshimi bil? Yaxshi, yaxshi, xudoga shukr, zo'r. Buni o'zingiz olib kelgandingiz-a? Ha, buni Jizzaxdan, Jonabekadan olib kelganman buni. Jizzaxdan kelganman. Mana Jo'rabek polvon chopar shu sezon. O'tgan sezon ham Jo'rabek polvon, yoq polvonlar chopgandi. Otdilar. Jo'rabekka o'zim chiqarib, o'zim sho'rlay deb keldim. Yetilgan ot Jo'rabek. Yaxshi, zo'r. Jo'rabekka boshqa otlardan qanday xislatlar bilan ajralib turadi? Boshqa otlardan juda umli otda, aqlli ot juda. Juda aqlli, umli. Polvonni sarson qilmaydi-da. Ha, taka e'tiborlari qanday? Ha, taka ham yaxshi, ish qilib, zo'r. Uloq bilan ketishini ham bilamiz, juda tez. Shunday, aqlli otcha. Polvonni azob bermaydi-da. Bu yil o'zi qaysi otlar chopish niyatlar bor? Hammani ham chiqaryapmiz, asosan chiqar ekan o'zi mana otlarni chiqaryapmiz o'zi. Sabozga deyman. Buni oldin olib kelamiz xudo xohlasa, buni orqaga ketamiz so'ngra. Ha, buni orqaga keyin oldiga ham olib kelasizlar, bitta. Oldiga xudo xohlasa o'tizib yuribmiz. Olib kelamiz oldiga. Bo'yi necha o'zi buni? Biri olmışlar bor-da, biri 70, biri olmışlar. Buni sayisi yana ham bir gapirib o'tib ketingda sayisini. Sayisi Siroj ukamiz bo'ladi, juda yaxshi bola. Yap qo'ldan kelgancha uni mehnat qildi, zo'r zalatdan bo'ladi o'zi ham. Otgancha mehnat qilingan, ha? Yaxshi mehnatlar. Mana Siroj akamiz, yuzi qaragan. Aka, ot haqida o'zingiz bitta baribir xarakterini siz yaxshi bilasiz. Polvondan ham ko'ra, egasidan ham ko'ra. Bu ot mana shu chiroyli zo'r ishlari ham hamma tomon. Nimalarga marra qildi? Oy, tana. Qolmagan marrasi qolmagan jonivor. Ot marra qilgan payti kechadigan kechinmalar, hissiyotlar haqida. Juda o'zgacha bo'ladi ular. Juda boshqacha. Zo'r bo'ladi, ha, odamga adrenalin beradi. Ona kam o'zi ham mazza qovaradi. Ha, mana. Kusimas ot zo'r boqsiz aka buyur. Qo'ldan kelgancha. Necha kun sho'rlaysiz endi buni? Endi yana 2 marta sho'rlayman, mayk. Keyin oz-oz minib boshlaysiz, ha? Ha, nasib bo'lsa. Tili yo'q sen bilan gaplashadigan. Lekin unda vijdon bor, u seni xohishingni, irodangni tushunadi. 6 yoshga yetguncha uni kasal bo'lsa, bolang kasal bo'lganday, uni ot boqqan biladi, Alloh biladi bu mashaqqatlarni. Avvalgidek kishi emas deb o'ylarsin. Ishdan voz kechdi deyirsin. Qo'llarini bellariga qo'yib, ey malol yuraverirsin. Bizni vaqtimiz. Kurasi o'sha payt keladi.